Nur ichida oltin zarradek titrab, o'zimni to'xtatdim, shoshma deb so'rab. Ammo quyosh nuridek oldinga boqib, parvozni davom et dedim qichqirib. Men tongi tumanman oqshom shabada, tog'chaga ohista qo'ygan kaptarman. Men shamol va bulut uchayotgan qirg'oqdagi to'lqin, toshqin va qo'ya. Baliqchiman, yelkan, rul hamda kema, va barchasin g'arq tilgan qo'yaman yana. Men qafasman, so'zlovchi to'ti qo'shosin, sukut xayol, sado, faryod va so'zim. Ichidan o'tib borayotgan havo va unga jon berib yaratgan sham va unda yongan parvozim. Olovga mast bo'lib uchganman shu zum. Men atir gulxanda oshiq bulbulman. Buning shoxlarida ko'ylagan dilman. Chatmoqda shu chuquni madam jilosi. Bog'larga don cho'g'ib qo'ngan shabnamman. Men sochlarida porlagan bir hovuch olmos, osmonga bezagan
barcha mavjudotning o'ziman o'zim. ichida oltin zarradek titrab o'zimni to'xtatdim. Shoshma deb so'rab, ammo quyosh nuridek oldinga boqib parvozni davom et dedim qichqirib. Men tongi tumanman oqshom shabada, tokchaga ohista qo'ngan kaptarman. Men shamol va bulut uchayotgan qor qirg'oqdagi to'lqin, toshqin va qo'yaman. Men sochlarda porlagan bir hovuch olmos, osmonni bezagan yulduzlarga xos. Osmon jismlarining sokin parvozi, barcha mavjudotning o'ziman o'zi. Barcha mavjudotning o'ziman o'zi. Barcha mavjudotning o'ziman o'zi. Men o'sib borayotgan tafakkur aql, yuksalish va tushish, orif ham erkin, bor bo'lgan va yo'q bo'lgan barcha narsaman. Men sening nusxang va sening suratingman. Men o'sib borayotgan tafakkur aql, yuksalish va tushish, orif erkin, bor bo'lgan va yo'q bo'lgan barcha narsaman. Men sening nusxang va sening suratingman. So'zlar mohiyatin bilgan Jaloliddin, olamda borliq sensan, sensan yagona. So'zlar mohiyatini bilgan Jaloliddin, olamda borliq sensan, sensan yagona. Ayt menga, men kimman, ro'yomi bular? Ayt, bu haqiqatmi? Ayt menga, men kimman? Ayt, bu haqiqatmi? Men kimman? Men o'zingman-ku o'zing. Men senman, sen esa men.